Aziz talabalar, hozir mo'jizaviy tajriba qobni yonishini namoyish qilamiz. Moshdek kalsiy karbidni fosfor kosasiga solib, uni qor bilan ko'miladi. Bir oz vaqt o'tgandan keyin qorga gugurt chaqib yaqinlashtirsak, qor yonadi. Aytadilar-ku, qalovini topsang, qor ham yonadi deb. Bu mo'jizaviy tajribani sirini ochish sizlarga vazifa, aziz talabalar. Xlorid kislota bilan natriy gidroksid eritmalari orasida sodir bo'ladigan neytrallanish reaksiyasini namoyish qilamiz. Buning uchun probirkaga 2-3 ml natriy gidroksid eritmalaridan solamiz va bir tomchi fenolftalinni spirtli eritmasidan qo'shsak, eritma pushti rangga bo'yaladi. Agarda uni ustiga xlorid kislota qo'shsak, eritmaning pushti rangi yo'qoladi. Yana tajribani davom ettirib, ishqor qo'shsak, yana pushti rang paydo bo'ladi. Bu o'zgarishlarning sababini reaksiya tenglamalarini yozish orqali tushuntirish sizga vazifa.